3D Maxni o'rgansanglar, то есть uyda turib pul ishlasanglar bo'ladi. Nega? Chunki platforma bor, platformaga 3D Max qilgan ishingizni upload qilasiz, 2 dollar qilib qo'yasiz и dunyoda uni покупка qilishni boshlaydi. Nega? Anaqani bilasizlar, Abdusattorni. 3 dollarlik narsani 1297 marta. Просто так ko'paytirsanglar, taxminan 4000 dollardan oshuv. Sarflagan vaqti, aytaylik, haligi vaqtga nisbatan 40 dollar bo'lishi mumkin. 40 dollarlik narsa nechi pul olib kelyapti? 4000 dollar olib kelyapti. 3D Maxni o'rganib olib, сертифицированный bo'lganingizdan keyin Abdusattor uxlab topadi. Nega? Chunki 40 dollar sarflab, uni onlaynga qo'yib qo'ygan. Eng qizig'i, bunga 3 dollar sarfladimi, chet eldan nima bular 3 dollarlik narsani oladi? Chunki uni vaqti kamida 15 dollar turadi. Chet ellik sarflayotgan vaqti 15 dollar turadi. Bunga 3 dollarlik narsaga sarflash uchun kamida 100 dollarlik sarflab qo'yadi. Zarurmi unga 100 dollarlik narsani sarflab, который уже 3 dollardan bor?